O'zbekiston Respublikasining Expo 2020 Dubai Butunjahon ko'rgazmasidagi ishtiroki doirasida O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi huzuridagi Madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasi hamda Tretyakov davlat galereyasi Savitskiy nomidagi davlat san'at muzeyi kolleksiyalarini o'rganish, sheriklik munosabatlarini o'rnatish va tomonlarning uzoq muddatli va samarali o'zaro manfaatli hamkorligini rivojlantirish maqsadida bitim imzolandi. Hujjatga ko'ra, ko'plab yo'nalishlarda hamkorliklar ko'zda tutilgan. Xususan, ikki tashkilot o'rtasidagi hamkorlik madaniyat sohasidagi ta'limni, mutaxassislar malakasini oshirish, ilmiy maslahat berish, shuningdek ushbu bitimda ko'rsatilgan vazifalarni bajarishga ko'maklashadigan muzeylar mutaxassislarining amaliyot jarayonlarini va master-klasslarini tashkil etishga ta'sir qiladi. Bitimga ko'ra, muzey kolleksiyasidagi asarlarni taqdim etuvchi qo'shma ko'rgazmalar dasturlari va loyihalarini ishlab chiqish va amalga oshirish, ta'lim, ilmiy, madaniy-ma'rifiy tadbirlar, multimedia loyihalarini ishlab chiqish va amalga oshirishda tomonlarning birgalikdagi ishtiroki, innovatsion tizimlar va texnologiyalardan foydalanish sohasidagi qo'shma faoliyat, texnologik tadqiqotlar, ilmiy-ma'rifiy, madaniy va boshqa dasturlar va loyihalarni ishlab chiqish va amalga oshirish, madaniy merosni saqlash va o'rganish sohasidagi ilmiy ma'lumotlarni to'plash, tahlil qilish va almashish, tarix, madaniyat, muzey faoliyati, tarixiy madaniy merosni muhofaza qilish sohalaridagi axborot almashish, muzey hududida texnologik tadqiqotlarni inobatga olgan holda ilmiy tadqiqot va restavratsiya majmuasi loyihalarini amalga oshirish kabi yo'nalishlardagi hamkorliklarni o'z ichiga oladi. Mazkur bitimning imzolanishi Madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasining xalqaro madaniy tashkilotlar va xayriya jamg'armalar bilan hamkorligini rivojlantirib, xalqaro va davlatlar aro madaniy aloqalarni kengaytirish uchun sharoit yaratadi.